ilm olgan kam bo'lmaydi. Toshkent Perfect University. Xonadonlar, biznes va savdo markazlar endi bir joyda. Newport. Telefon 1329. 18-19 mayda Humo Arenada sotuvchilar davra biznes forumi. Prezidentimiz O'zbekiston xalq artisti Botir Zokirov haykalining ochilish marosimida ishtirok etdi va nutq so'zladi. Samarqandda savdo majmuasi qurilishi tufayli fuqaroning uyi vayron bo'ldi. Holat tafsilotlari bugun markaziy studiyada batafsil. Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqea hodisalariga batafsil to'xtalamiz hozir jonli efirimiz orqali. Assalomu alaykum. Bugun poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston davlat estrada orkestrining tashkilotchilaridan biri hisoblangan, O'zbekistonda estradaning asoschisi deb aytiladigan xonanda Botir Zokirov haykalining ochilish marosimida ishtirok etdi. Ma'lumotlarga qaraganda, estrada san'atining rivoji Botir Zokirovning ijodi bilan bevosita bog'liq va milliylik mavzusi yuzasidan o'ziga xos yo'nalishlar bilan ajralib turgan uning ijodi juda ko'pchilik haligacha Botir Zokirovning qo'shiqlarini xirgoyi qilib turadi. Undan tashqari davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev poytaxtning bir nechta obyektlariga tashrif buyurdi. Muxbirimiz Umida Olimova reportajida batafsil. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Davlat konservatoriyasi huzuridagi Botir Zokirov nomidagi Milliy estrada instituti faoliyati bilan tanishdi. Bu ta'lim maskani davlatimiz rahbarining 2020 yil 2-dekabrdagi qarori asosida O'zbekiston xalq artisti Botir Zokirov tavalludining 85 yilligi doirasida tashkil etilgan edi. Guvohi bo'layotgan jarayoningiz muassasadagi 62 o'quv mashg'ulotxonasida amalga oshiriladi. Alohida aytib o'tish kerak, bugungi kunda mazkur oliy ta'lim muassasasida 500 nafarga yaqin bo'lajak estrada yulduzlari tahsil olmoqda. Tashrif chog'ida davlatimiz rahbari dars jarayonlarini kuzatdi, o'qituvchi va talabalar bilan muloqot qildi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari kinochilar uyiga tashrif buyurdi. Yangidan ta'mirdan chiqqan ushbu muassasadagi sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Alohida aytib o'tish kerak, Alisher Navoiy nomidagi kinochilar uyi 1964 yilda qurilgan. Mazkur binoning ichida esa O'zbekiston kino san'ati davlat muzeyi ham bor. Ushbu muzey 1972 yilda tashkil etilgan. Umid Olim va Asirbek Olimov, Dilshod Soatov, Markaziy studiya. Dasturimizni davom ettiramiz. Bugun yashillikni saqlab qolish yo'lidagi harakatlarni ko'ryapmiz. Yashil makon doirasidagi ishlarga baho beryapti jamoatchilik, lekin Toshkent shahridagi bir necha yillik daraxtlar qurib qolib, ularning hayotiga yangi xavf tug'ilayapti, deyapti ekspertlar. Bunday daraxtlar turli qismlarda bor shaharning va quriganlarni olib tashlash, kasallanayotganlarni esa davolashga hech bir mas'ul yondashayotgani yo'q. 3 may kuni 55 yoshli negasi sayrga olib chiqqan qizaloq ustiga daraxt qulaganidan xabaringiz bordir. Bolakay halok bo'ldi. Xuddi shu manzilda yana boshqa qurigan daraxtlar insonlarga soya bilan birga xavf solib turibdi. O'zagi qurib bo'lgan. Faqat mana teri ishlab turibdi. Bosh qismini qaranglar, bu ham mumkin kimdir ajali. Ishlab berish kerak. Eli farmovka qilish kerak, eli buni tagi bilan olib tashlash kerak. Bu Toshkent shahrida shu yil ichida bir necha bor daraxt qulashi. Keling, kiring, qoching, keling, qoching. Ko'p hollarda navqironlari kesilib, biologik yoshi o'tganlari o'z holiga tashlab qo'yilayotganidir. Bunga sabab mutaxassis bu muammoni kasallangan daraxtlar ko'payishi bilan izohlamoqda. Shira kasalligi, shahar mo'ylovdori, puslaxo'r degan hasharotlar daraxtlarga zarar yetkazyapti. Bular oldin shaharda yo'q edi. Turli xil yog'ochlar bilan qo'shilib kelib, sekin-sekin shahar bo'ylab tarqalishni boshlagan. Puslaxo'r daraxt tanasi va puslaq orasiga o'rnashib oladi. Daraxt ichiga kirib olgandan keyin chiqmasdan daraxtni yeb tashlaydi. Natijada daraxt quriy boshlaydi. Shahar mo'ylovdori esa teraklarda ko'p bo'lardi. Hozir teraklar kamayib ketgani uchun yog'och yumshoq chinor, iman daraxtlarga kirib olyapti. Daraxtlarni o'ldiryapti. Xo'sh, daraxtlarni bu zararkunandalardan himoya qilish va qurib qolishining oldini olish yo'llari qanday? Erta bahorda o'sha zararlangan shoh, navdalar qirqib, o'sha parvarishlanadigan hududdan chetga olib chiqib, utilizatsiya qilinadi. Bundan tashqari, har xil stimulyatorlardan, ildizidan, bargidan purkab oziqlantirib, ularni kasalliklarga hamda zararkunandalarga bardoshliligini, chidamliligini vaqt-vaqti bilan oshirib borish tavsiya qilinadi.
Ma'lumotlarga ko'ra, shahardagi daraxtlarning 60% kasallangan. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi qanday chora ko'ryapti? Hozir kunda o'sha Toshkent shahrimiz markaziy shoh ko'chalari va o'sha mahalla hududlarida zarar ko'rgan yoki hasharotlar bilan zararlangan holatini aniqlangan holatda uni tarqalib ketishini oldini olish maqsadida tuman inspektorlari tomonidan kunlik monitoring ishlari amalga oshirilib, o'z joyida bartaraf qilish yoki biologik kurash olib borish yoki kimyoviy kurash tavsiyalari berib borilmoqda. Bunda Ekologiya vazirligi, Toshkent shahar hokimligi va Qishloq xo'jaligi vazirligi jonbozlik ko'rsatish kerak. Aks holda Toshkent azim daraxtlaridan ajralib qolishi hech gap emas. Husniddin Jumaboyev, Markaziy studiya. To'g'ri, hasharotlarga qarshi kurashsa bo'lar, lekin tabiatning haqiqiy kushandalari o'z aslida odamlar, qurilishni sevadiganlar deyishimiz mumkin. Va navbatdagi lavhada ham qurilish ortidan bir insonning uyiga zarar yetishi u yoqda tursin, teng yarmi qulab tushdi desak yanglishmagan bo'lamiz. Pastdarg'om tumani Samarqand mahallasida savdo majmuasi quraman deb katlavan qaziyotgan shaxs yonidagi qo'shnisining uyi yiqilishiga sababchi bo'lgani aytilmoqda. 14 may kuni sodir bo'lgan ushbu vaziyatni batafsil o'rganish maqsadida muxbirimiz manzilga bordi. Ey, ketdi. Oila a'zolari uyning qulashidan bir necha daqiqa oldin tashqariga chiqib qolishga ulgurgan. Savdo majmuasining qurilishiga qo'shnisi qarshi bo'lgan, ammo ular murosaga kela olmay, chamasi 10 kun oldin qurilish boshlab yuborilgan va qo'shni uy egasining qo'rquviga sabab bo'lgan holat sodir bo'ldi. Biroq xonadon egalari kameramiz qarshisida yillar davomida tiklagan uyining qulashiga bir necha soniyalar yetarli bo'lganligini ifodalab berishni istamadi. Qo'rquvdan qatragan quruvchi hatto savollarimizga javob ham bera olmadi. Qo'shnisi tomonidan noto'g'ri kovlanib, katlovan uy quraman, magazin qo'yaman deb noto'g'ri kovlanganlik natijasida uy quladi. Uyda hech kim bo'lmaganligi sababli hech kim jarohatlanmagan. Fuqaro shu yerdan noto'g'ri bino quraman deb bizga murojaat qilib kelganlar. O'sha murojaatiga asosan loyihalarni ishlab chiqqanmiz. Bizlarni ham ogohlantirmasdan o'sha binoni katlovan ishlarini, gazsinni ham ogohlantirib, katlovan kovlashdan oldin tashrif buyurishimizni ham so'ramasdan o'z boshimchalik bilan katlovan ishlarini kovlashni boshlagan. Kelgusida bu kabi xato va kamchiliklarga yo'l qo'ymaymiz. Ayni paytda holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir buning natijalariga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ma'lumotlarga qaraganda, o'qotar qurol va dori-darmonlarning noqonuniy muomlasiga chek qo'yilgan tadbirlar davomida. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha poytaxt hududida olib borilgan tezkor tadbirlar davomida Buxoro shahrida tug'ilgan bir nechta shaxslar qo'lga olindi. Tergovga qadar tekshiruv davomida ularning doimiy yashash manzillarida jangovar qurol va o'q-dorilar borligi aniqlandi. Jumladan 1973-yilda tug'ilgan shaxsning Buxoro shahridagi yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda uyning tom qismiga yashirib qo'yilgan 3 dona Makarov pistoleti va 21 dona patroni, 1 dona Tokrov pistoleti va 5 dona patroni hamda 1 dona tovushni pasaytiruvchi qurilma protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Aniqlanishicha, mazkur shaxs 3 nafar jinoiy sheriklari bilan birgalikda ushbu qurollarni va o'q-dorilarni Rossiya Federatsiyasidan kontrabanda yo'li bilan olib kelishgan. Sudga oid ballistik ekspertiza xulosasiga ko'ra, qurollar va o'q-dorilar jangovar holatda bo'lib foydalanishga yaroqli hisoblanadi. Bundan tashqari, guruh a'zolari dan birining xonadonidan 40 ma holatiga keltirilgan va tegishli hujjatlari bo'lmagan 2 dona ov miltig'i hamda 6 dona o'q-dori tegishli tartibda olindi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining 246 va 248-moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Dasturimizni davom ettiramiz. Sirdaryo viloyatidan tayyorlangan lavhaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. U yerda Respublika tez tibbiy yordam markazi Sirdaryo viloyati filiali xodimlariga o'tgan oyning ish haqqi to'lab berilmayotgani haqida gap ketadi. Bundan tashqari, ushbu manzilda zarur bo'lgan dori vositalari ham yetishmayapti va buni xodimlar berkitib o'tirishgani yo'q. Xo'sh, muxbirimiz manzilga borib, mas'ullarga mikrofon tutdi. Ushbu muammolar yechim topadimi?
Respublika tez tibbiy yordam markazi Sirdaryo viloyati filialida qariyb 3000 ga yaqin xodimlar faoliyat yuritishadi. Ular 12 soat davomida aholiga tez tibbiy yordam ko'rsatishadi, ammo ularning oylik maoshlari o'z vaqtida yetkazilmayapti. Shu Kalmarkaz viloyat, Sirdaryo viloyatlar bo'yicha chaqiriqlarni qabul qilib, uzatamiz shoxobchalarga. Endi bizda haqiqatan oyligimiz bu safar kech qoldirildi. Tibbiy sug'urtaga o'tganligi munosabati bilan. O'rganishlarimiz davomida markazdagi tez tibbiy yordam avtomashinalarining imkoniyatlari ham havas qiladigan darajada emasligiga amin bo'ldik. Aksariyat 80% xarajatlarini, mashinaning xarajatlarini o'zimiz yonimizdan qilyapmiz. Oyligimizni hisobidan. Oyligimiz ham 1,600,000 oylik, ana shuning o'zidan har oyiga har bitta shopirdan 200,000-300,000 xarajat ketadi. Berilayotgan moylar ham sifatsiz. Yana kamiga tushgan tezlik bilan chaqiriladi, borasiz, tushgan radaringizni yana o'zingiz to'laysiz. Tushyapti tezlikka. Kamera ko'p. Inobatga olingan, inobatga olmagan, inobatga olinmagan yoningizdan to'lanadi. Bitta tez yordamning o'zi yordamga muhtoj. Tez tibbiy yordam xodimlarining aytishicha, bu yerdagi masala birgina oylik muammosi emas, balki zarur bo'lgan dori-darmonlar yetishmayotganligini ham hozir xodimlar bizga ta'kidlashdi. Zarur bo'lgan dori-darmonimiz yo'q. Yetarli emas, yo'q. Shoshilish kerak bo'lgan dori-darmonlarni o'zimiz yonimizdan sotib olib, chemodanlarda, salafonlarda olib yonimizda pirchatkalarni yonimizda olib yuribdi. Xodimlar manzildagi muammolarni bartaraf etish maqsadida yuqori turuvchi tashkilotlarga ko'plab murojaat qilishgan, ammo murojaatlar o'z yechimini topmagan. Biz yuqoridagi masalalar bo'yicha sug'urta mutasaddilariga mikrofon tutdik. Davlat tibbiy sug'urta jamg'armasi Sirdaryo viloyatida tashkil etilganidan tibbiyot muassasalari sug'urta o'rtasida shartnoma tuziladi. Shartnomaga asosan moliyalashtirib beramiz. O'sha davlat tez tibbiy yordam Sirdaryo viloyat bo'linmasi tomonidan shartnoma o'z vaqtida tuzilmaganligi sababli ozgina kechikish yuzaga keldi. Hal bo'lib, shartnomasini tuzib, mablag'larni to'lab berib, muammoni bartaraf qildik. Bugun tez tibbiy yordam markazida faoliyat yurituvchi xodimlarning oylik maoshlari bilan bog'liq muammo o'z yechimini topdi. Ammo sug'urta tomonidan ajratilayotgan mablag' moddiy texnik bazaga yetmasligini markaz direktori aytib o'tdi. Ushbu masalaga mas'ul xodimlar mas'uliyatli bo'lishmas ekan, tez tibbiy yordam markazining o'zi yordamga muhtoj bo'lib qolaveradi. Sevara Rahmatqul va Rustam Qosimov, Markaziy studiya uchun Sirdaryodan. Hozir agar vaqtimiz qolgan bo'lsa, yana bitta lavhaga navbat berishimiz kerak Hilola. Chunki ularga mablag' zarur. Saratondan aziyat chekayotgan hamyurtlarimizdan e'tiboringizni ayamang. Nilufar opa o'g'liga har qancha savol bersa ham javob ola olmaydi. Onaizorning 17 yoshli o'g'li saratonning og'ir turi bilan kasallangandan keyin gapira olmay qolgan. Hozirda bemor murakkab muolajalarni olayotgan bo'lsa-da, hali sog'ligida yaxshi tomonga o'zgarish bo'lmagan. Tekshiruv olib borganimizda tomog'ida yana qizil o'ngashlar rak borligi aniqlandi. Hindiston davlatiga borishga majbur bo'ldik. Birinchi operatsiyalar o'tgandan keyin bizga 6 ta ximiya buyurdi. Har bittasini $2,700 narx qo'yishdi. Ovoz nechalarini olib tashlagan, hozir o'g'lim gapira olmaydi. Bundan 4 oy oldin bemorda birinchi marotaba jarrohlik amaliyoti o'tkazilgandi. Shifokorlar esa yana takror amaliyot o'tkazilishi kerakligini aytishgan. Bor mablag'ini o'g'lining davolanishiga sarflab bo'lgan Nilufar opada esa keyingi muolajalar uchun pul qolmagan. Ikkinchi operatsiyasini o'zini 17,000 naqsh dollarida so'rashdi. Ota-onani farzand bilan sinamasin. Sahot pesha insonlardan yordam so'rab qolardim. Iltimos sizlardan mana shu farzandimni sog'ayish uchun yordam beringlar. Dasturimiz yakunida muhim e'lonlarimiz bor. Yuqorida Bo'zatov Fest haqida gaplashdik. U joyda bir nechta san'atimiz vakillari, shuningdek hamkasbimiz Amirxon Umarov yopilish marosimini o'tkazishyapti. Jonli efirni ayni payt Yoshlar telekanali orqali tomosha qilishingiz, kayfiyatingizni ko'tarishingiz va g'oliblarga omadlar tilashingiz mumkin. Lekin bu degani mening yurtim telekanalidan ham uzoqlashmang deymiz, sababi bizda Qodirxon seriali efirda bo'ladi. Dasturimizni yakunlaymiz. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Rahmat Ilona sizga ham. Ilm olgan kam bo'lmaydi. Tashkent Perfect University. Xonadonlar, biznes va savdo markazlar endi bir joyda. Newport. Telefon 1329. 18-19 mayda Humo Arenada sotuvchilar davra biznes forumi.